Kuyuk o'tining dog'i, kuyuk o'tining dog'i. Voy Gulayim, voy jon Gulayim, yuragim kuydi doim, qana qilamiz Gulayim? Oy, nega borimiz yarim? Ey, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, azizlar. Har biringiz mana shu "Guloyim" qo'shig'ini tinglab katta bo'lganingiz aniq. To'g'ri topdingiz. Uyg'ur madaniyat markazining iste'dodli vakillaridan biri, uyg'ur san'atini dunyolarga tanitayotgan Umidjon Karimov siz kutgan uchrashuv loyihasining bugungi mehmoni. Tanishganimdan judayam xursandman. Azizlar, bizni kuzatib boring. Demak, Uyg'ur madaniyat markazining olib borayotgan ishlari, undan tashqari Umidjon Karimovning uyg'ur san'atining o'ziga xos nozik jihatlari haqida siz bugun bahramand bo'lasiz, baxabar bo'lasiz. Biz esa efirimizni boshlaymiz. Demak, jonli ijro deysizmi, a? Hali biz bilmagan Umidjonning qirralari, turli turli millat qo'shiqlarini aytaman dedingiz, a? Albatta. Demak, bizni kuzating va tinglang yoshlarda. Biz